Assalomu alaykum. Sport turlari ichida alohida ahamiyatga ega UFC ga qiziquvchi Vodiy TV kanalimizning ashaddiy muxlis akalari, ukalari va do'stlari. Bugun sizlarga UFC olamida ro'y berayotgan navbatdagi qaynoq yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Yaxshilab joylashib oling, biz esa boshladik. O'zbekistonlik aralash jang qoidalari jangchisi Mahmud Murodov UFC dagi navbatdagi jangini qachon va kimga qarshi o'tkazilishi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra, hamyurtimiz 8-dekabr kuni Washingtonda tashkil etiladigan UFC turnirida oktagonga ko'tariladi. O'sha kungi jangda MMA'chimizga amerikalik Trevor Smith raqiblik qiladi. Taqqoslash uchun Mahmud shu kungacha MMA'da 29 ta jang o'tkazib, ularning 23-tasida g'alaba qozongan. 6 ta jangda imkoniyatni boy berib qo'ygan. Smith esa 24 marotaba oktagonga chiqib, ularning 15-tasida g'alaba qozongan bo'lib, 9-tasida yutqazib qo'ygan. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov shu yilning 28-sentyabrida Kopengagenda UFC'dagi debyut jangini o'tkazgan va unda italiyalik Alessio Di Chirico'ni ochkolar evaziga mag'lub etgandi. Akalar, Trevor Smith qanday jangchi, qanday jang qiladi, bularning barchasini keyingi roligimizda tanishtirib, Mahmud Murodov bilan solishtirib, tahlil qilib chiqamiz. Kanalimiz roliklarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yasiz. Yangiliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, har doimgidek Vodiy TV kanalining ananasiga muvofiq osh yegan, somsa yegan qo'llaringizdan bitta moshni like kutib qolamiz. Sizlar bilan har kunlik UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.